Qilaman demadim men. Lekin men siz ham. Men o'zim xohlasam qilaman dedim. Alhamdulillah, go'sht ko'taring. Qaysi ami teshiysan? Hamma ami teshiklar seni uyingda yotibdi. Ko'tini osmondan qilib, do'nqayib, portillatib o'sirib. Dadang og'ziga. Qayerdasiz, ko'chada? Qarshimni qachon berasiz? Sen dadang tuqqan kuni beraman, xo'p? Иди нахуй. Иди нахуй. Bo'ldimi, epladingizmi? Хорошо. Bizniki emas, что ли? O'tib ketsa bo'lmaydimi? Yo'q, стой. Почему? Bunday, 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 bunday qilib o'tib bo'lardi. O'tmang, kelmaydi. Ну, и ну. Kutamiz menda. Almashtirdingizmi boshqa akkauntni almashtirdim, o'shdami sizda boraymi? Namiga kelyapsanmi? Теперь можно? Ha, jonim mani sevadi, jonim mani. Yo, nima bo'lardi? Наоборот, hozir mashina o'tyapti. Так куда смотрят ее родители? Похуй emasmi? Заебал ekansan senlar. Ingiz kela. Куда смотрят твои родители? Xuy yeyapsan meni efirimda. Куда они смотрят? Tekshirishmayaptimi telefoningni? Kim efirini ko'ryaptikan? Kim efirga kiryaptikan deb. Tek qo'yinglar, o'tayman, tek qo'yinglar. Magazinga kiryapmiz, so'kinma ya. Посмотрим. So'kinaymi, so'kinmaymi? Ko'zimni tayini qaranglar, ayerga bo'lib ketganini. Ko'rinar ko'rinmas. To'g'ri. Я здесь точно лишняя. Yo, odam ko'rmaganmi odamlar? Odam ko'rmaganmisizlar? Такие странные. Eski holatga qaytibsan-u. Senlama. Ko'chada qolgan qayerdasiz? Похуй emasmi? Соска qadisang, нахуй, chiroyli yoz menga. Menga qarash, гандон lar. Bitam keyinikini so'rib qo'ygan bo'lsam, keyin соска deyishasan. Birontangnikini ko'rmaganman, заебал. Semirib ketganmisiz? Sizlarga nima? Salom, salom. Chiqacha. Qayer? Ko'cha, ko'cha, ko'cha. Kechki sayrmi, asalim? Asalim nima? Ko'rgansan-u, ko'rgan, so'rgansan. Доказать qilib ber. Kel, yonimga доказать qilib ber. Доказать qilib. Семечки только буду. Sen adiynikini yalaysan. Uyda senga shunaqa tarbiya berishadi. Adiynikini yalashing kerak, eningnikini yalashing kerak, mahalladan oshmasliging kerak. Oilamizdan chiqish kerak emas, bunaqa yalag'lar только ichida qolish kerak deb. Taqibapsiz-a? Hozir ikkita ko'zingizga taqib qo'yaman, ko'rasiz. Shunaqa efir qilib, zaril ekanda. Значит, urush kim kelyapti ekan meni? Urush kim kelmasa efir qilmayman-u men. Значит, urushmoqchiman. Bekor o'tirganlar like bosamiz. Aytsa kerak, yana bilmayman, соска deb og'ziga oladiganlar aytadi. Gapim oz chiqdi endi. Ha, блядь. Я тебе положу, jonim. Qarzimni beraman, jonim deyapman. Kelmayaptimi? Qarzim bor usta. Qarz bo'ldimi hozir? Qarz bo'ldimi hozir? Oh, ichib olishibdi mana. Senga nima? Qilib ko'rchi, eplashsang biror narsa sovg'a qilib ko'rish. Зато shu paytda sport yoqib, ketimni qisib yashaymanmi? Hech kim majburlab tegolmayman, men to'g'rimi? Menga uylanishing kerak sen deb. Xohlagan uylansin. Xohlagan gaplashsin. Xohlamasa, u millionta ko'cha. Xohlagan joydan bitta-bittasini topib olib ketaversin. Menga разница si yo'q. Yoshingiz uchun efiringizni shunaqa nerv turib aylangan. O'zinglar. Rustam aka qani ko'rinmayapti. Hozir gaplashdim. Salom aytib qo'yaymi siz nomingizdan? Ko'tingizga kiryaptimi siz, Rustam aka? Xuy bor senlarga ham. Uxlaganda. Tanishmaysizmi chiroyli? Yo'q, tanishmayman. Давай выключишь, погуляем как нормальные люди, без вот этого нервотрепки. Красивая. Спасибо. Seni enang dadangnikini olgan, xo'p? Og'zidagi matkasidan sen гандон dunyoga kelgansan. Bo'ldi, aylanaylik. Все, я все, выключаю, bo'ldi. Dedasanim hayronman, bular shunaqada chunki. Nimadir qilyapti-de, bu suv to'ldirilmasa bo'ldi-de. Krужкasi. Aytdim, связь yo'qoladi dedim. Кружка ngizni bitta ko'raylik, Hali- Baxtiyor. Tozami ichi? Hali.